Yaşınız nasıl? Yaşınız nasıl? Biz bu soruya mı zekede amaz? Beş mi soruyoruz? Beş mi soruyorsunuz? Yeli ne etti bunu? Yeli 2014. Kaçırma ya. Salonlarını kurs atıp koyamaz mı? Bunu gelmiş sen. Şuna kadar. Yutuk ya. Makul olan. Biraz balonlar. Geçe var tanır öfkelen. Bu iş bu arkaları ya. Bozor ne çıkıldı? 6000 vermediyiz ha. 23. Damas konşinası. Kendi yürgen. Bir de gene kim çok hoş günde yürgen. İşge haydar ya maşina. Biz taze. Bozor ne çıkıldı ki? Video homiesi 1x speed kampaniyasi tomonidan tayyorlandi. O'rtoqlar, bu joyda siz topovi koeffitsient, topovi janglar va matchlar o'z g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Video ostida opisaniyada selga qoldirilgan yoki xohlagan joydan ro'yxatdan o'ting va promokod joyiga Tashkent 1x promokodini kirgasiz va 10 milliongacha bonusga ega bo'lasiz o'rtoqlar. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar. Sizlar bilan har doimgidek men Sunnatbek do'stlar. Bugun haftaning yakshanba Toshkent Sergeli mashina bozoridamiz. Damaslar qatoridan Damaslarni narxnomalarini sizlarga chiqarib o'tib ketamiz. Hafta kuniga yakshanba 28-iyul sanasida video obzorni boshlaganmiz. Video boshidan bir dona like bosib qo'yasizlar. Kanalga esa obuna bo'lib qo'yasizlar. Bir-bir so'rab o'tib ketamiz. Narxini ruxsat bersa telefon raqamlarini yoki shunday narxini bir-bir so'rab o'tib ketaveramiz do'stlar. Bo'lmasa qani ketdik. Mana shu Damasdan so'raymiz. Narxlari qanaqa, nech pul? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sarchamasizmi? Yaxshimiz. Nech pul so'raymiz aka Damas? 5000 so'raymiz. 5000 so'rayapsiz. Yili nechchi buni? Yili 2014. 2014. Kraskalari qanday? Kraskalari shu burchakda bor. Burchakdan o'zida? Mejigar pult bosib olgan, borib. Ha. Qilat burchakni bergan. Mejigar pult. Sadlimos, motor, korobka qanday? 2014 yildan hech narsa qolmagan xullas. Ha, almashtirilgan ha? Faqat ko'zib qoldi bo'ldi. Faqat ko'zib. Qolgan joy? Hammasi yangilanib. Ha, rullarni ham chiroylisidan qo'yishga. Probeg qancha bo'ldi buni? Probegi 161 000 bo'pti. Salon holatlari ham yaxshi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling. Yillichaga 2014. Plus registrator 5000 so'rayapti. Jigar hamma narsasi bor. Hammasi yangilangan. 2014 dan keyingi hammasi, hamma joyini yangilashib yuborgan ekan. Bitta shu ko'zib o'ziniki deyapti. O'sha hammasini yangilagan. Video registratorlar bor, mejigar. Xullas shu aytib o'tgandek oldida ozgina tekkan joyi bor ekan. Bitta narxini so'ray. Bu nech pul aytyapsiz aka? 5000 so'rayapsiz. 5000 so'rayapsiz, kami bor-a? Nomeringizni aytib qo'ysangiz. 90 li. 358. 358. 4555. 4555. Qayerda mashina, qayerda yurgan? Qazalkin, Bo'stonlik. Qazalkin, Bo'stonlik. Bo'ldi aka. Do'stlar, ko'rasizlar, o'zi mana klientlar ham keldi. Zavoda qilib tekshirib ko'rishyapti. Bo'lmasa davom etamiz. Bu yoqda ham bitta bor ekan, 2018. Assalomu alaykum. Nech pul so'raymiz aka? 6.5. 6.5 kraska. Mayda juda bor. Mayda juda bor. Probeg qancha bo'ldi? 240. Zadni mos motorlar, korobka zo'ra. Motor ochilmagan ham. Motor ochilmagan. Hozir shuni salonlarini ko'rsatib qo'yamiz. Bular kelmasin. Shunaqa. YouTube'ga narxnomalar. Afshipga qismlari, salonning holati yaxshi. Bozor nech chiqildi aka? 5.5 berilmadi. Nech pul mo'ljal? Shundan tepa 1.3 kelsa beramiz. Realni. Ish yo'q ekan, tayyor. Nomeringizni aytib qo'ying. Telefon nomer 95 026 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
Toshkentga. Toshkentga. Orqalari zadni kangrilagacha boragan. Mashinani holati yaxshi. Gaz balonlarigacha bor, tanrovkalarni urib qo'yishdi orqalariga. Narxni eshitdinglar, nomerni oldinglar. Rahmat aka. Ha, original. Ishi yo'q, tayyor ekanda minish kerak. Qiziqqanlar bo'lsa, nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Biz dalishiga davom etamiz.
Rahmat aka. Bozoringizga bersa. So'rab o'tib ketaveramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Nechta pul so'rayapmiz? 6700. Yili nechchi bu? 19. 2019. 103 000. O'zini halol puraviga savdo. Top-toza mashina, chiqollar qo'yib qo'yishdi chiroylisida. Bozor nechchi qilding? 6000. 6000 bermadingiz, ha? Mo'ljan qancha? 603. O'zdiki, tirikchilik o'zlarining mashinasi. Bir qo'l. Nechchi ekan? 19. Ishlarini qaranglar. Yaqinda gaz o'rnatgan ekan. Mashina toza deyapti. Mana tak qismlarini ko'rishlar mumkin, tonirovkalarni orqa oynalarga urib qo'yishibdi. 603 bo'lsa beraman deyapti. Nomeringizni aytib qo'ying. 95. 018. 0500. Raqami kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Gear puli laboylar tayyor mashina. Mashina Toshkentdagi. Toshkentdagi. Rahmat aka, bozoringiz bersin, charchamang. Oldidan ko'rinishi mashina. Tiniq holatda. Xo'sh, davom etamiz. Bu yoqda 2023 kraskalari toza metan gazda. Assalomu alaykum. Nechta pul so'raymiz aka? 8200 kami. Qancha yurgan? O'shada Alishadan 27. 27000 yurgan 23 Damas mashinasi. Kam yurgan? Balondi holatlari ham yaxshi, chiroyli qo'shdi, poliklar tashalgan. Bozor nechchi qildi? 7000. Bermadi. Nechchi pul oxiri? 8000 bo'lsa beramiz. 8000 bo'lsa beramiz. Variant yo'limiz bormi? Variant yo'li bor. Naqta. Nomeringiz aytib qo'ying. Ana, yozilgan 90 lik. Darvozada kirib kelishga pul o'smasda 031 2999 raqami do'stlar. Bir mashinangiz qiziq bo'lsa, tonirovkalar urgan orqaga metan gazlar bor. Mashina tiniq qurt holatda turibdi. Agar kimgadir narxi holati qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqasizlar. Davom etamiz. Rahmat aka. Xo'sh, dalishiga bu yoqda ko'pchiligini egalari hali ham ochishmagan. Bu yoqda laboni ham bitta so'rab o'tamiz. Sizdanmi aka? Sizdan? 23 bor ekan, 32000 yurgan labo. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka, charchamaysiz. Nech pul so'rayapman? 8000 kami bor-a? Bozor nechchi qildi? 7700 berilmadi. Rasxod. Ha, oldingi bozor. Rasxodlar yo'qmi aka? Albatta. Ovozlar korobkada nima? Tayyor. 32000. Ayol kishi. Tushunarli. Mo'ljal qancha aka? Taqalib to'xtaydigan joy. Bermaganga beriladi. Bu safar ha. Qayerda Toshkentdagi mashina? Buni kraska toza, kraskalar toza. Mashinaning holati yaxshi. Opalar haydagan ekan, o'sha Toshkentda yurgan. O'sha ishga haydalgan mashina. Nomerlarini ko'rsataman. 95lik 700-05-22 raqami. Agar kimgadir qiziq bo'lsa, bermagan narxiga beraman deyapti. Nechta pulga beraman dedingiz? 7700. 7700 bo'ldi. Rahmat aka, charchamang. Bozoringiz bersin, bitta yangi chiqqan rangdan bitta so'raymiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka, charchamaysiz. Nechta pul so'rayapman? 8000. Qancha yurdi? 4600. Toza? Bozor nechchi qildi aka? 24. 4600 yurgan. Oxirgi narxi nechchi? 8000. Nomeringizni qo'yamizmi? Shartnoma, mayli, charchamang. Nomer shartnoma deyishdi. Bu yoqda ham bitta bor ekan. Bitta so'raylik qani. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nechta pul so'rayapman? 6200.
6200. Yeli necha ekan? 20. Kraska? Kraskalar bor. Qancha yurdi bu? 76 mi? 76 ming yurgan. Gazi ham bor. Shunga yo'q. Balon holat. Yaxshi zad nemos, korobka. Yaxshi zo'ri. Bozor necha xilda aka? Aqmadi bozor. Aniqmadi. Mo'ljal qancha o'zi? Salonlari ham yaxshi turibdi. Taglariga lelonni to'shashga. Agin taqo. Tomlari ham yaxshi. Oxir necha bo'ldi? 6000 ga berib yuborasiz. O'zidiki, tirikchilikmi? O'zlariniki ekan. Nomeringizni aytib qo'ying. 94-85-71-71 raqami bitta orqalarini ko'rsatib qo'y. Mana mashinani holatlari yaxshi. Gazlari ham, balonlari ham yaxshi turibdi. Agar kimgadir ma'qul kelsa, bitta telefon o'rasida qolganini telefonda gaplashib olasizlar. Mayli aka, rahmat. Uzoringiz bersin, charchamang. Yangilarni ham bitta so'raylik, necha pul? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Necha pul so'rayman? 8100. 8100 0 afra. Kredit variant bor? Naqd. Kreditdan bor, farqi yo'q. Kredit qancha bilan chiqadi? Yangilar 2000 bilan chiqadi. 2000 bilan 5 yil, 3 yil, 3 yil, 5 yil farqi yo'q. Nomeringiz qo'yib ketsak bo'ladimi? Telefon nomeri? Ha, telefon nomeri. Xullas, yangi damas. 93-090-71-11 raqami. Espravik damas so'raganlar uchun. Mana salonda holatlari, yangi paketlari bilan turibdi. Mayin taxon qo'yilgan-a bu? Ha, zavodskiy o'zining. Ha, zavodskiy. Zavodskiy. Mayli aka, rahmat, bozoringiz bo'lsin, charchamang. Xo'sh, shu qatordan ketaveramizmi? Yo, qaytib olamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Necha pul so'rayapman? Necha pul aka? Yo'q, ha, YouTube ga bir narxni olsin. Xo'p. Mushuk yo'q, qo'maylar. Yo'qmayapti. Bilmadik, ko'rmadik. Xo'sh, bu yerdan endi orqaga qaytib narxini ko'rsatamiz. Bitta laboni ham so'rab ketaylik, narxini. Necha pul aka, yangidamiz? 8200. 8200. Kelishda beramiz. Necha pul oxiri? Taqalganimni. Ha. 8000. 8000? Taqalganimni. Naqdga? Kredit yo'q. Taqalganini aytishdi. Dispravik 24. Nomerlarga aloqaga chiqasiz, agar yangi damas kerak bo'lsa. Bir dona mi yana bormi? Bitta. O'zingizlarniki? Shuna. Davon so'ray. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Necha pul so'rayapmiz? 86. 86. Bozor necha chiqdi? 4 bermadingiz-a? Necha pul mo'ljal? O'rtasi, ha? Bu qancha yurdi? 200, ha? 200 ming yurgan. Gazi bor, 2024. Toza bu. Toza. Hamma narsasi bor. Kutlarigacha bor. Kutlari ham bor ekan. Gazlar o'rnatilgan, balon holatlari. Bu qancha yuk oladi aka? Kitobida. Biz oldingilar bo'ladi, kitobni ham ko'rganmiz. Ha, o'zi bichilik deb. Oldingini. Ha, oldingini. Bu hali ishga chiqqan yo'q. Ha, bu chiqqan yo'q. Nomeringiz necha? 58-69-55-56. 94-810-55-56 raqami. Tirikchilikmi o'zingizniki? O'zingizniki. Ha, ochib turaversin. Mayli aka, bozoringiz bersin. Xo'sh, yana labolar. Mana bitta labo. Buni ham so'raylik qani. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Necha pul so'rayapmiz? 6.5 so'rayapmiz. 6.5 yili? 2000. 2000? 2020. 2020 qancha yurdi? 80 ming, 1 krona emas. 80 ming. Kraskalari?
Kraskasını bilmiyorum. Toro aldım bunu firmadan, koştum firmasından hiç alınmadı. Toro ne veriyorsun benim? Bana balonları. Gaz yan bora. Gaz balonlar var. Holat ya. Zadni mos karobkalar qanday? Ochilmagan ekan. Zapravka bilan 240 250 250 yurar ekan bitta zapravka. Salonda holat mana 79 80 ga boryapti pravik. Holat yaxshi. Nechi pul endi oxiri? 6-3 ga bermadingiz a? Shundan tepami? Nechi pullar betadi? O'sha 6-3 bera qolsin. Bermaganingizga? Chunki 10-15 tadan ko'p olib ketishadi. Ha. Kimdir muhtojadan foydalansa. Shunaqa. Nomeringizni aytib qo'ying. 99li. Aha. 807-77-13. 77-13 raqami do'stlar, agar labo sizlarga qiziq bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Mikroskalarni bilmasak, endi bularda kraska meningcha bilmadim, so'rash kerak. Men o'zi oldi bor-ku. Qolgan joyiga bari yuk ortadi, chizadi, tegadi. Ya'ni firmadan olingan ekan yechib shunaqa. Xullas, davom etamiz. Mayli aka, rahmat. Bozoringiz bersin, charchamang. Tamastiray. Assalomu alaykum. Nechi pul so'raymiz aka? 4.5. 4.5 yili? 2007. 2007 yil 4.5. Qancha yurdingiz aka? Yana 967 ming. O'. 967 ming. Kraska qanday endi bunda? Kraska aka. Kraskasini bilmayman. Nechinchi? 1 yil bo'ldi olgan. Ha, 1 yil bo'ldi olgan. Kraska. Salonlari ham yaxshi, tepalari, tomlari. Kraska yaxshi bo'lishi kerak. Bo'ladi, bo'ladi endi. Yili. Bozor nechi chiqildi? Bozor hali qilyapti. Nechi pul mo'ljal endi? Beradiganingiz. 4000 dan tepada. 4000 dan tepa. O'zidiki. Qayerda yurgan? Toshkent. Toshkent viloyati. Toshkent viloyati. Nomeringizni aytib qo'ying. 94lik. 94. 646 20-02 raqami do'stlar, rahmat aka. Bozorni ko'rsam, mana Damas'ni ko'rishlar mumkin. Bitta orqalarini ham ko'rsatib qo'yaylik. Gaz balon, balon hammasi holati yaxshi ekan. Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? Nechi pul so'rayapmiz? 7000 so'rayapmiz. 7000 kelishtirib beraman. Bozor nechi chiqildi? Bozor endi sotilmadi. Endi? Zadni mos karobka. Hamma joyi zo'r. Konditsionerlimi? Peskan. Yo'q, peskan. Konditsioner. Kraska toza 2019 113 ming yurgan ekan. Xo'sh do'stlar, telefonimiz o'chib qoldi. Kun issiqligi uchun o'shaning uchun nomerlarni endi qaytadan bittadan ko'rsatib ketamiz. 90lik 958 90 90 raqami. Aloqaga chiqurasizlar. Ob-havo sal issiq o'shanga. Telefon ham bardosh berolmayapti do'stlar. Mana shu labo. Agar kimgadir qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqurasizlar. Hech qanaqa ishi yo'q, kamchiligi yo'q deyishdi. Telefonda uraverasiz do'stlar. Biz bo'lmasa davom etamiz. Keyingi videolarni qilishimiz kerak. Hozircha Damas narxlari tugatamiz videoni, chunki Cobalt, Gentra, boshqa mashinalarni ham video qilishimiz kerak. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, salomatlikda. Keyingi videoda ko'rishguncha videoga like bosib, kommentariyaga fikrlarni qoldiramiz. Kanalga esa obuna bo'lib qo'yasizlar.